Assalomu alaykum barchaga. Mana xaytak fasonda ugloglarimizdan tayyor, молочный rangida. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana молочный rangi. Orqalarigacha uzun rangida ishlangan. Oldi rangi qanaqa bo'ladigan bo'lsa, oldi qismi rang qanaqa bo'ladigan bo'lsa, orqasigacha uzun rangida bo'lgan. Buni razmerlari ancha burchak razmeri 2,20 ga 430 santi bo'ladi uzunligi. Mana bu uchtadan tumba shuniki. Mana bu uchta tumbalari shuniki. Hop. Mana bu stollari bo'ladi, mana stollari. Stollari ham juda ajoyib ishlangan. Tillo rang qilib, mana bir-biriga moslab, mana yon qismlari. Stollar razmeri 90 ga 75 santi bo'ladi. Buni narxi 6,5 million so'm bo'lyapti. Доставка ichida, mutlaq доставка bepul. Доставка Farg'ona viloyati bo'yicha, Farg'ona viloyati barcha tumanlariga доставка mutlaq bepul yetkazib beramiz. Qolgan viloyatlarga доставка kelishgan holda qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqishingiz mumkin. Telefon nomerimiz 93 714 24 26. Manzilimiz Farg'ona viloyati, O'zbekiston tumani, Yaypan shahrida joylashgan. Kelib, mutlaq kelib ko'rib, заказ berishingiz mumkin. Bundan boshqa ranglardan, bundan boshqacha fasonlardan ham tayyorlab beramiz. Keyin uyingizda razmeriga, uyingizda rangiga qarab ham tayyorlab beramiz. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqishingiz mumkin. Razmeriga tayyorlab beramiz. Har xil ranglarda, har xil fasonlarda. Hozir aytgan nomerlarimizda Telegram bor. Telegramdan ham yozishingiz mumkin. Telegram, WhatsApp hamma yoq bor. Hammaga rahmat.